bilmagan dunyo kim onaga kim tirnoq qazon turfa nayrang savdolar bor tarozisi buzilgan bozor bir kami to'lmagan dunyo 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 bir kami to'lmagan dunyo fursatlari yerdek shoshganlik tashvishlari tog'dan oshganlik daryolari to'lib toshganlik bir kami to'lmagan dunyo nolimoqdan aslo yo'q foyda to'kis dunyo bu boshqa joyda to azaldan buzilmas qoida bir kami to'lmagan dunyo Shirin, tezroq yeging, kech qolasan. Ha. Ye, xormanglar. Keling. Qalay hovli? Zo'r, a? Yaxshi. Oyi, ozgina qo'lga nima bo'ldi? Aralashma, choyini ich, qiz. To'rtta devor ichida qamalib o'tiruvdik. Sal arzonroq-u, lekin hovli baribir hovli. Keyinchalik bundan zo'rini olamiz. Xudo xohlasa. Ye, rahmat. Ha, ertalabdan so'rashni esdan chiqarib qo'ydingiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, kiyimlarimni almashtirib turay. Bo'pti, bor. Bo'laqo tezroq. Kech qolmagin. Ha. Tuxumi boplaysan-da. Aytgancha anov narsalarni o'zing joylashtirib olgin, xo'pmi? Xo'p. O'zingga moslashtirib olgin deyman-da. Ha, tikilib qolding. Sizga bir narsani aytsammikan, aytmasammikan, shuni o'ylab qoldim. Rosa ikkilanyapman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapir. Kecha rosa dadangizni eslab siqildingiz. Dadangiz to'g'risida rosa gapirdingiz. Bilaman, sizga ham qiyin. Bu hammasi ko'p ichganimdan. Ahamiyat berma. Men seni eriyman. Erkak kishiman. Ammo ich-ichimdan baribir yosh bolaman. Menda ham yurak bor. Nega shuni tushunmaysan? Bilaman, azizaka. Men ham shu bolaligingizni ko'rdim. Hozir. Alo. Sen nega Sevaraga meni telefon raqamimni berding? Men berganim yo'q. Unda qayerdan oldi? Sen bermagan bo'lsang. Bu nima deganing, Zahar? Xudo haqqi, men bilmayman. Meni eshit. Buning uchun men seni jazolayman. Alo. Shu yetmay turdi endi. Kim telefon qildi? Ertalabdan sizni kim yo'qladi? Mijozim telefon qildi. O'zicha bir nimalarni gapirib yotibdi.
Mijoz? Taksi uchunmi? Ha, nima bo'lishi mumkin? Ishtahani ham bo'g'ding. Asal. Asal. Shunaqa qilsam, Bahora men bilan gaplashadi deb o'yladingmi? Men shunchaki yordam bermoqchi edim, Bahor. Menga yordam bermagin. Yosh bola emasman. Hasan bilan gaplashaver. Menga esa gapirma. Kasalmisan? Ozgina tomog'im og'riyapti. Unda sen yotgin, men bo'lmasam senga choy olib kelaman, xo'p? Bahor. Meni kechir. Bu haqida keyin gaplashamiz. Hozir esa seni sog'lig'ing haqida o'ylashimiz kerak. Bahor, kel o'tir. Sevar, haligi asalni mazasi bo'lmayapti. Yo'q, ha, isitmasi ham balan, o'rnidan tura olmayapti. Shunga nonushtaga tushmadimi? Qizlar, ahvoli yaxshi emas. Yaxshimisizlar? Choyingiz bormi? Assalomu alaykum Farida opa. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldinglarmi? Farida opa. Asalni tobi yo'q ekan. Voy, tinchlikmi? Haligi isitmasi ham balan, o'rnidan tura olmayapti. Menimcha tomog'i ham og'riyapti. Bo'lmasam, sut berish kerak, issiqqina. Keyin limon choyi ham tuzatadi bir pasta. Qani Bahor, yur. Sen bulochkadan ol. Sen sut ol. Men o'zim limon choy tayyorlayman. Qani Farida opa, rostdan ham tuzalarmikan? Bir pasta tuzalib ketadi, xudo xolisa. Assalomu alaykum. Qayoqqa? Yotoqxonaga. Ovqat bilan, ha? Haligi asalni mazasi yo'q edi. Shunga olib ketayotgandik. Xo'sh, nima bo'pti? Kim senlarga yotoqda ovqat yeyishga ruxsat berdi? Assalomu alaykum, Anora Kamolovna, yaxshi keldingizmi? Haligi asalga limon choy damlab kelgandim. Choy? Mazasi yo'q edi. Nima bo'ldi unga? Mazasi yo'q. Qani? Yurlaringchi? Ko'ramiz. Kasal degin. Marhamat. Nima gap? Asal? Isitmasi bor-ku buni. Shunga xavotirdamiz hammamiz. Ko'rpa bilan nimaga o'rab qo'ydilaring buni? Haligi sovqotgandi, men o'ragandim. Yo'g'e, shunaqa deng. Aqlli bo'lib qopsizlarmi?
Qani, o'qishga borib keling. Tez! Boringlar. Sudralmasdan. Boringlar, bora qolinglar. Xo'sh. Ha. Shifokorimiz go'zal qani? Ularning uyida to'y ekan, Anora Kamolovna. To'y? Ha. Go'zalingning uyida to'y, bu yerda asal kasal. Sizdan javob so'ragan ekan u. Mendan? Uzr, Diyoraxondan. Endi hamma narsani Diyoraxon hal qiladigan bo'ldim. Hammang bilan hali keyin gaplashaman. Yaxshi. Keyin gaplashaman. Hammang bilan. O'zim chaqiraman shifokorni. Alo. Tez yordammi bu? Tezda Mehribonlik uyiga, 21 sonli Mehribonlik uyiga yetib keling. Abdullayeva Asal. 17 yosh. Istmasi chiqyapti. Nima bo'lardi? Namuncha cho'zilib ko'p gapiradi bu. Bo'pti, kutamiz. Bor, kutib ol ularni. Xo'p. Shu yetmay turdi ya. Biroz sabr qil, Asal. Hozir tez yordam yetib keladi. Buni ham kasal bo'lib yotib olganmi-chi? Ha, mayli. Biroz sabr qil. Kep qolganga o'xshayman. Dars boshlanishiga ham hali ancha bor. Ahvolda o'qishga ham kira olmayman. Kiyora almashtirib olarman. Sal turib almashtiraman. Mana ishxonaga ham yetib keldik. Endi sizga ruxsat. Mayli, unda bo'lmasam, siz ishga kiravering. Kechga 6 da vaqtliroq chiqsangiz, konsertga borardik. Axir Gulsanamni yaxshi ko'rasiz-ku. Gulsanam Mamazoitovaning konsertiga 2 chipta bor. Rostdanmi? Albatta. Bo'ldi. Rahmat. Bo'pti. Unda konsertdan chiqib, u bu joyda ovqatlanib, munosabatlarimiz haqida ham jiddiyroq gaplashib olardik, xo'p? Munosabatlar haqida kiro gaplashamiz, maylimi? Shoshilmaylik. Xo'p. Mayli unda. Xo'p. Unda men sizni kutaman 6-da. Biz boramiz Gulsanamning konsertiga albatta. O'o, sizni santexnik desam, yaxshigina shoir ekansiz, Sardor. Ha, shu kesatishingiz qomadi-qomadida. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p. Kutaman.
Aziza. Nima qilyapsan? Gazetadan e'lon qidiryapman. Ishga joylashish haqida. Nimasi ishlamoqchimisan? Ha, bu yerda mana xususiy firmaga ishchi kerak ekan. Kunduz borib ishlab kelaman. Nima, zerikyapsanmi? Sizlar hech bo'lmasa o'qishga boryapsizlar. Men bo'lmasa ishlayman, pul topaman. Undan ko'ra uy vazifalarini tayyorla. Tayyorlab charchab ketdim. Ya qizlar? Darsga kech qolmaysizlarmi? Assalomu alaykum. Asal qani? Asal mazasi yo'q edi. Shunga xonada tinchlikmi? Kechasi bilan istimalab yotalib chiqibdi. Unda men darhol borib xabar olay. Sizlar darsga. Xo'p, yo'q edi. Mayli unda, Aziza. Xayr. Zerikma. Bo'pti. Bahor. Ahvoling yaxshimi? Men ahvolim yaxshi. Asalda ahvoli yomon. Nimaga? Nima bo'ldi? Asalning mazasi yo'q. Istmasi chiqqan. Istmasi chiqqan? Doktorga bordimi? Balki unga nimadir kerakdir-a? Hasan. Sen Asal sevasam. Ha. Sevaman. Nega meni aldadilaring? Bahor. Bilasam. Asal mendan ko'ra seni ko'proq yaxshi ko'radi. Seni ko'ngling og'risa, sen baxtsiz bo'lsang, u ham o'zini baxtsiz deb hisoblaydi. U o'zini aybdor deb hisoblaydi, tushunyapsanmi? U seni tuyg'ularing poymol bo'lishini xohlamaydi. Shuning uchun biz u bilan orani ochib qildik. U shuni xohladi. Bahor. Sen men uchun juda ham qadrlisan. Qancha xafa bo'lsang ham mendan xafa bo'l. Lekin asaldan xafa bo'lma. Uning aybi yo'q. Bahor. Nima bo'ldi? Hech narsa. Mayli Bahor. Men ketdim. Taqinchoqlaringni ol. Sotamiz. Mana buni men taqib turaman. Xo'p. Reklama qilamiz. Bo'ladim. Ha, hammasini ber. Shunaqa deylar. Ha. Tushunarli. Qizlar salom. Salom, salom. Yaxshimisizlar? Yaxshi. O'zingizcha? Yaxshi. Qizlar, menga yordamingiz kerak. Puldan qo'llavoringlar, iltimos. Haftaning oxirida qaytarib beraman. Pulni nima qilasan? Hamma narsani ipidan ignasigacha aytishim shartmi? Shunaqa bo'lib qoldi. Iltimos endi. Evaziga nima berasan? Evaziga telefonimni beraman. Telefonimni qaytarib berasan. Pulingni berganimdan keyin. Ochiq. Malika, senga dadang har doim pul qoldirib ketadilar-ku. Yordam berasan-a? Aytmoqchi, nimaga seni bu yerga tashlab ketishgan? Onamdan keyin o'gay onam bilan yashamadim. Shunga. Senga hamma narsani aytib berishim shartmi? Pul kerakmi senga? Ha. Bor, olib chiq telefoningni. Qizlar sizlar ham berasizlarmi? Agar Malika bersa, biz ham beramiz. Bor, olib chiq, hammasi beradi. Rahmat. Beramiz, xo'p. Nega bu yerda yotibdi? Intizor?
intizor. Ey. Nima qilyapsan bu yerda? O'zing nima qilyapsan? Qachon kelding? Nima ishing bor? Biz axir yangi kollejga ko'chganmiz-ku. Nima, tuni bilan shu yerdamiding? Yangi kollejga ko'chganmiz? Ha? Bugundan boshlab dars boshlandi. Axir men u yerga borishni bilmayman. Xo'p, men seni o'zim boraman. O'zi nima qilyapti-ding bu yerda? Ishim bo'lmasin. Aytsang bo'lardi, intizor. Tuni bilan shu yerdamiding? Bir oila meni qiz qilib asrab olgandi-yu. Keyin ular farzandli bo'lmoqchi bo'ldi. Ularga kerakim bo'lmay qoldi. To'g'risini aytsam, o'zimni ortiqcha his qildim. Uydan chiqib ketdim. Bor gap shu. Nima? Xursandmisan? Kulmaysanmi? Intizor. Nima, men shunchalik yomon odammanmi? Gapir. Sen hali yoshsan. Hali ko'p o'zgarasan. Intizor, bas qil. Senga nisbatan tuyg'ularim avvalgidek emas. Senga nisbatan yuragimda boshqa narsa. Agar ustimdan kulmasang, senga bir gap aytaman. Nima, sen ichib olganmisan? Ayt, nima bo'ldi? Senga bugun uy topib beraman. Kerak emas. Men do'stlarim yoniga, mehribonlik uyiga qaytaman. Xo'p. Yaxshi. Bo'lmasam yur, hozir darsga kech qolmaylik. Men bunday ahvolda bora olmayman. Kiyimlarimni almashtirib olishim kerak. Bo'pti, almashtirib olaqa. Kutib turaman seni. Qayerda almashtiray ekan? Xohlasang shu yerda almashtirib ol, keyin yangi o'qishga ketamiz. Xo'p. Yur.